Assalomu alaykum janglar olamining ashaddiy fanatlari. E'tiboringiz markazida tarixiy janglar rukni ostida tayyorlangan ajoyib rolik bilan SportPlus kanali. Ko'rgan bo'lsangiz, oldingi roliklarimizni birida e'tiboringizga Махмуд Муродовning brazilyalik jangchi David Ramirezga qarshi o'tkazgan jangini havola qilgan edik. O'sha jangda Махмуд Муродов yelka suyagidan og'ir jarohat olganligi sababli referidan jangni to'xtatishini o'zi so'ragandi va mag'lubiyatni tan olgan edi. Agar siz o'sha jangni tomosha qilmagan bo'lsangiz, ekraningizning yuqori qismida chiqqan havola orqali yoki bo'lmasa, opisaniyadagi silka orqali o'tib bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Bugungi sondagi tarixiy janglar rukni ostida tayyorlangan roligimizda esa siz Махмуд Муродов va aynan o'sha jangchi David Ramirez o'rtasidagi ikkinchi jang, ya'ni revanch jang guvohiga aylanishingiz mumkin. Marhamat, tomosha qiling. Qadrli do'stlar, jangni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. SportPlus kanalida siz bir-biridan ajoyib janglar va janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar guvohiga aylanishingiz mumkin. Bundan tashqari, mana shu roligimiz tarqalishi Махмуд Муродовning ushbu ajoyib jangini ko'pchilik tomosha qilish uchun pastga tushib bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz, jangni boshladik. Do'stlar, siz jangni tomosha qilishda davom eting. Men esa sizga Махмуд Муродов va David Ramirez o'rtasidagi birinchi jang haqida qisqacha va jangchilar statistikasi to'g'risida gapirib o'taman. Dastavval, hozirgi, ya'ni Махмуд Муродов va David Ramirez o'rtasidagi revanch jang haqida gapirib o'tsam. Bu jang 2018-yilning 28-iyun kuni Chexiya Respublikasining Praga shahrida XFN 11 turniri doirasida bo'lib o'tgan. Bu jang bor yo'g'i 5,5 daqiqa davom etgan, ya'ni jang 2 raundning 30 soniyasidayoq o'z nihoyasiga yetgan. Yuqorida aytganimdek, bu jangdan oldin ham Махмуд Муродов va David Ramirez o'rtasida jang 2016-yilning 18-dekabr kuni XFN 2 turniri doirasida bo'lib o'tgan va o'sha jangning 2 raundi 1 daqiqasi 19 soniyasida Махмуд Муродов yelkasidan jiddiy jarohat olganligi tufayli mag'lub bo'lgan edi. David Ramirez bilan o'tgan 1 jangidagi mag'lubiyatidan so'ng Махмуд Муродов yana 4 jang o'tkazib, barchasida g'alaba qozondi. David Ramirez esa Махмуд Муродов ustidan qozonilgan g'alabasidan so'ng bor yo'g'i 1 jang o'tkazdi va o'sha jangida ham mag'lubiyatga uchradi. Demak, tushunganingizdek, Махмуд Муродов David Ramirezga qarshi revanch jangga 4 ketma-ket g'alabalik seriya bilan yetib kelgan. Raqib David Ramirez esa 1 mag'lubiyat bilan bu jangga qadar yetib kelgan. Ale pozor na Ramirez a jeho točku. Štěstí to bylo vidět a pak to viděl. Low kick. Dva direkty zasák. Ramirez je otevřený, vidět, že mu teče krev z nadbočnice. Pozor na to. Mana endi qisqacha har ikkala jangchilarning fiziologik holati va statistikalari haqida aytib o'tsam. Dastavval David Ramirez haqida. David Ramirez 1986-yilning 21-mart kuni tavallud topgan. Bo'yining uzunligi 1,82 m, vazni 82 kg. Faoliyati davomida 11 jang o'tkazgan va shularning 7 g'alaba qozongan. 4 esa mag'lubiyatga uchragan. Махмуд Муродов esa 1990-yilning 8-fevral kuni tavallud topgan. Bo'yining uzunligi 1,88 m, vazni 84 kg. Faoliyati davomida 31 jang o'tkazgan va shulardan 25 g'alaba qozongan bo'lsa, 6 raqiblariga imkoniyatni boy berib qo'ygan. Thank you.
high kick. Otočka, ale pozor, ta už na hlavu byla. Sice to Muradov vykryl, ale... Birinchi jangni diqqat bilan tomosha qilgan bo'lsangiz, o'sha jangda butun jang davomida Махмуд Муродовning raqibi Дэвид Рамиресning dominantalik qilganligining guvohiga aylanishingiz mumkin. Ammo bu jangda ko'rib turganingizdek hammasi umuman boshqacha. Махмуд Муродов birinchi jangidagi mag'lubiyati uchun o'ch olishni juda qattiq xohlagan shekilli, parterda ham, stoykada ham raqibiga umuman imkoniyat berayotgani yo'q. Муродовning o'ziga va g'alabaga bo'lgan ishonchini uning har bir harakatida kuzatishingiz mumkin. Super hra tam zahučel mezi jeho nohy. 20 vteřin do konce utkání. No a musím říct, že nádherný loket. A další údery. Muradov se vysypává v závěru prvního kola. Marko Brunsen to sleduje bedlivě. Další lokty přicházejí. Ale myslím, že tohle by ukončil brzo. Махмуд Муродов bu jangidan so'ng ham yana faoliyati davomida 9 ta jang o'tkazgan va barchasida g'alaba qozonib kelmoqda. Do'stlar, o'ylaymanki, mana shunday ajoyib, unutilmas janglarni tomosha qilish siz azizlarga yoqadi. Agarda siz yana xuddi shunday tarixiy janglardan tomosha qilishni istayotgan bo'lsangiz, pastda kommentariyada bu narsa haqida yozib qoldiring. Bundan tashqari, Махмуд Муродовning ushbu ajoyib jangi, ya'ni g'alabasi haqidagi fikrlaringizni ham albatta pastda kommentariyada yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Jestli by to trvalo 20 vteřin nebo 3 minuty, furt by to bylo stejné. Mana do'stlar, bugungi roligimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirgacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib qo'ying keyingi roliklarimizda. SportPlus kanalda ko'rishguncha, SportPlusdan uzoqlashmang, hali sizni oldinda. Bundan-da ajoyib janglar kutib turibdi. Xayr, sog' salomat bo'ling. Vítězí z kraje druhého kola, Махмуд, Махмуд!